Mana bugün mentorumuz arheologiya muzeyiga tashrif buyurdi. Bu yerda karantin paytida masofani saqlash va ularga rioya qilgan holatda muzey faoliyati o'z ishini boshladi. Bundan xursand bo'ldim va masofani saqlagan holatda muzey eksponatlari bilan tanishib, ularni tomosha qildim. Menga ma'qul keldi. Bundan xursandman. Muzey xodimlari va madaniyat xodimlariga juda ham katta rahmat aytmoqchiman.